Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Farhod Uz kanalining ashaddiy obunachilari, qo'zi qo'shqor ishqibozlari. Do'stlar, O'zbekistonga bir necha yil oldin kirib kelgan dorper qo'ylari haqida sizlarga qisqacha video tayyorlashga harakat qilamiz. Dorper qo'yini bilganlar bor, bilmaganlar bor. Bilganlar uchun bir eslatma, bilmaganlar uchun qisqachagina bir qo'ylarimiz haqida ma'lumot berib o'tib ketamiz. Do'stlar, bu dorper qo'ylarimiz tez ko'payish bilan, yog'ini kam qilishi bilan, go'shini ko'proq qilishi bilan dunyoga mashhur bo'lgan, lekin O'zbekistonda kam. Nimaga deydigan bo'lsalaringiz, hali O'zbekistonga yayilmagan sababi narxlari qimmat. Lekin buni boqayotgan o'ta katta fermalarda bilamiz, voha tomonlarda, o'zimizda bor. Bularni xaridori oldindan ko'p bo'ladi, o'chirib turishadi. Mana hozir deylik, qo'zilari yo'q. Qo'zilari 6 tami qo'zisi qopdi xolos. 6 tami 4 ta. Qo'zilsini ham talamon-talamon bo'lib ketadi. Do'stlar, hozir mash ko'rib turganlaringiz chiqsa bo'yi 75 yoki 80 ga borib bormaydi, lekin mash holatida ham 80 kilodan 100 kilogacha vesi bor. Buni yaxshi boqadigan bo'lsangiz, o'sha 170-180 kilo shu ijtimoiy tarmoqlarda ko'rganmiz, 200 kiloligini ham ijtimoiy tarmoqlarda ko'rganmiz. Hozir bu qo'ylarimiz do'stlar 2tadan 4 tagacha bola beradi. O'zbekistonga deylik, bu go'shtlarini hidi, xushi bo'lmaydi, yog'i kam bo'ladi. Bitta qilib aytganda, boqsangiz, qo'ringiz tezroq qo'yga to'ldiradi hamda baraka topadi. Do'stlar, hozir deylik, hozirda bas 1 yil oldin 1100 dollardan sotilgan. O'tgan yilimi oxirgi ko'rganim 750 dollardan mana qangi kichkina qo'zilar sotilgan. 750 dollardan. Hozir biz Farg'onada biz, Farg'onada bir akamizni qo'ralarida biz. Bu birinchi qo'rasi bo'lsa, bu tomonda mana yana buni sheriklari bor. Hozir o'tib ko'rsataman. Beringda kamerani menga, men o'zim sekin ko'rsataman. Hozir dorper qo'ylarni ko'rayotgan bo'lsalaringiz, mana O'zbekistonning havosiga mos tushgan, semirganini ko'ryapsizlar, biqqillab yotibdi, lekin yog'i yo'q. Do'stlar, sotiladi. Juda ko'p obunachilarimiz qidirgan. Shu akamizga aytdim, aka sotadigan bo'lsangiz, obunachilarimizga ilinaman. Obunachilarimiz olib ko'paytirsin dedim. Soni 13 dona, 1 dona qo'chqori bor. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz. Do'stlar, eng qizig'ini aytaymi sizlarga? Hozir buni 13 tasini oladigan bo'lsalaringiz, 13 tasi sizlarga 2tadan bola tug'ib berganda ham qo'ringizni qo'yga to'ldirib oladi. Oldi, deylik, 2 oy yo 3 oyda tug'adi. 2 oy 3 oyda tug'adi, oldi. Tug'ishni boshlaydi. Munqaringlar, jonivorlarni. Yemoq, ichmoqlariga kafolatlari bor. Farg'onada, Yorimozorda hozir dorperlarimiz turibdi mana. Jonivorlar, mashalloh. Sog'lomligiga sog'lom, sinovlari ham beriladi. Hozir hoja akamiz aytib olingda. Bir qator ma'lumotlarni olaylikda. Hozirga bu sog'lomligiga garantiya beramiz, yemoq ichmoqlariga. Kafolatlari bor, 100% kafolatlari bor. 2 oyda tug'adimi oldi? Oldi. Uzog'i 2 oy deyapti. Bo'lmasa 40 kunda tug'adi. Xudo xolasa, qiziqqanlar bo'lsa do'stlar, tavsiya qilaman, o'zim olib ko'paytiraman, boqaman deb mana shu dorper qo'yini qidirganimda dorper qo'yini topolmaganman men. Vohada bo'lgan vohali akalarimiz sotmagan, sotuvga chiqarmagan. Chunki qo'zilari o'zi O'zbekistonga 1000 dollardan kirib kelgan paytida bulardi. Lekin hozir ham noyob, ko'rgan bo'lsalaringiz kanalimizda biron marta dorper qo'ylari sotiladi deb chiqarmaganmiz. Chiqargan bo'lsa bir martami ikki marta chiqarganmiz. U degani 5 yil mobaynida 2 marta chiqarilgan xolos. Olgan odam buni sotmaydi. Hozir akamizga pul zarurligi uchun qo'rani bo'shataman, Farhodjon qo'yib sotamiz deyaptilar. Nari qo'ra ham, bu qo'ra ham, bu tomoni ham mana sotiladi mana. Bu tomonimizda shu arashanni o'zlariga moslab elitni variantlarda, ya'niki simjun variantlarda olib kelganlar. Yoshlari yosh, ikkinchi bolalari, uchinchi bolalari. Xudo xolasa. Dorperimiz narxiga to'xtaladigan bo'lsak, endi narxi asosiysi. Do'stlar, hammasini, mana shu hammasini qo'rasidagi hammani bitta joyga olaman, dorperni o'zim ko'paytiraman deydiganlarga 650 dollardan baho aytdilar. 650 dollardan quyug'i suyug'i. Akalar, hozir mana bunisini oldilaringiz deylik, 2 dona oldilaringiz deylik, 2 dona oladigan bo'lsalaringiz
uzağı 40 günün içinde yani oldu ikide bolası buladı. Bu diyene bolası sizlerge tuğul işi geye kozu. $150 hesaplayan izlem $300 bile tuğuladı. Kâmede bu mesela 4'e geçe bola beradı. Bu da halası erkeler kızıkkanlar olsa tanış bilişlerge bu darper koyulan müzonat orasılar. $650 dostlar firması diye buna kadar koyulmayan $650. Buna kadarın dostlar $1,100. $950 satılıyor. Kiçkin hemen aldı turgen bolası, otka elgi bolası maşı, bu yan boğaz. Maşı bolasını, maştakalarını $750 satılıyor otka elgi. Sizlerge bana arzonca oyunu toptik. Numerleri en pasta bula, dörpür koyularımız. Boğaz, hamması boğaz. Yelin soğuyan, korun soğuk koyan, lekin kafalatını vermeyemiz. Kiloları dostlar 80 kilodan 100 kilo geçe yakın yaptılar. Hamması boğaz. Şimdi bu koçkolları, bu boğazlarımızı kozuları var. Otkayılgı, kozuları. Kozulardan bakamayan pülengi rak olsa dediğinlerge. Hazır kozularını alıp ularda narkı neyem eşitleriz dostlar. Narkı ota oylantırıp koyduğun, ota şaşırtırıp koyduğunlar. Yaşları yaş, bunlar. Otkayılgı olsa ikinci, üçüncü karınge boğaz. Manolüsü, bana yaklaştırı kursa tamam. Bana maşınısı, birinci karınge boğaz buluş gerekiyor. Otkayılgı bolası maşı. Xudo xolasa dostlar, ishqibozi bo'ldim. Men o'zim olaman deydiganlarga hammasini olganga yana yo'lda qilib beradilar. Xudo xolasa telefon qilsalaringiz bo'ldi. Menga yoqdi bu qo'yin deydigan bo'lsalaringiz, mana sizlarga tavsiya qiladiganlarimiz. Endi do'stlar hozir buni qamab, keyingi partiyasini, ya'niki o'sha 4 dona, 5 dona qo'zisi bor ekan, o'shalarni olib chiqib ko'rsatamiz. Do'stlar, mana endi sizlarga qo'chqorlarni ko'rsatamiz, dorpirlarda o'tgan yilgi qo'zilari mana. Qo'chqorini juda ko'pchilik zotni yangilayman deb oqtari yuradi, qo'chqori sotuvga chiqmaydi. Mana sizlarga do'stlar, qo'chqorlari sotuvga chiqdi. 6 dona. Mana ularini, bular ham dorper. Mashlarni tozasi. Endi bu mesni o'zimizda tug'ilib, o'zimizda katta bo'lgan. Lekin tozasi $50,000 bo'lar ekan. Agar chet eldan olib kelaman desa $50,000 bo'lar ekan. Hozir hoja akamiz qiziqib surishtiruvdim. Farhodjon chet eldan olib kirib zot olish degan edi. $50,000 dedi. Mana sizlarga do'stlar, o'zimizdagi tug'ilib, o'zimizda katta bo'lgan. Qo'chqor, qo'chqor, bu ham qo'chqor, do'stlar. Hamqaringlar, dorperdi qo'chqori. Zot alishtiraman desiz ham, boqaman desiz ham, endi nariga soliqlarini olib, o'zim ko'paytiraman deydigan bo'lsangiz ham, do'stlar, qo'zilari. Qo'chqor hammasi. Bularni narxini do'stlar $600dan qilib beraman deyaptilar dorperlarimizni. Ayniqsa go'shtida xidi xushti bo'lmaydi. Ko'paytirib do'stlar, boqsalaringiz xaridori naqd. Qiziqadigan ko'p. Mana hozir kanalimizga chiqarsak ko'rasizlar, mendan juda ko'pchilik dorper top bering deb yozgan, lekin nomerlari yo'q, topolmaganman. Hozir siz chiqarsizmizga, xudo xolasa, bular egasini topadi, inshaalloh. Hammaga nasib qilsin deymiz do'stlar, bunaqa qo'chqonlar boqish. Dorperda asosan biladigan bo'lsalaringiz, bo'ynidan kallasigacha qora, qolgan joylari oppoq bo'ladi. Ko'rib turganingizdek bir xilda. Endi bunisi bo'lsa, bo'yni ham hamma yo'g'i oppoq dorperlar. Bo'yi past bo'ladi, unaqangi baland bo'lmaydi, lekin kilolarini yorib qo'yadi. Kilosi og'ir bo'ladi. Telefon qilaverasizlar do'stlar, qiziqqanlar dorper qo'chqonlariga 24 soat javob beriladi. O'sha manzilimiz Farg'ona viloyati Yormozorda turibdi qo'chqonlar. Yemoq, ichmoqiga kafolatlari bor. Doimo sog' bo'linglar do'stlar, qo'chqonlar yoqqan bo'lsa bemalol aloqaga chiqasizlar. Unaqangi to'liq ma'lumot bermadik. Agar dorper qo'chqonlari haqida savollar